Hurmatli obunachilar, ikkinchi qismida Umidjon ukamizni mana Jack avtomobillari sotuvda bor, keyin benzinovi muravaylarimiz bor. Qisqacha bo'lsa ham tanishtirib qo'yamiz, narxlarga e'tibor berasizlar. Umidjon, tanishtirib oling. Benzinli mana motorollarimiz. So'ragan obunachilarimiz uchun mashinaga o'xshagan, mana Isuzu'ning kichkinasi, labularda kattalari ekan. 4 tonna, 3,5 tonna yuk bemalol ko'taradigan, mana gaz tovarni xolasa ruchnoy panejnik va hamma yo'q. Bor avtomat ko'rib biz avtomat bilan mexanizm mexanika modeli. Xullas eshikni ochsangiz avtomobil. Avtomobil. Hamma qulayliklari bor. 4 silindrli. Menimcha bu damazi yo'q funksiyalar bor u. Hamma yo'qi bor akajon. Metan, propan ustanovka qilishlari mumkin. Xo'p, borti uzunligi 280 ga 140 bo'lgan. Tonnasi? Tonnasi 4 tonna 3,5. 4 tonna 3,5 tonna yuk to'laveradi. Balonlar orqa tarafni ko'rsatib. Stop signalizatsiya, chiroqlar hammasi. Hamma yo'g'i mavjud. Mana bu yoqdagi benzin baklarini qarashtiryapman. Aha. Spesial 600 litrli benzin baklarigacha. Benzin baklari. Spesialni pul topaman, shundan tirikchilik qilaman deydigan mijozlarimizga shuni tavsiya qilamiz. Bemi tog'li yoki adamli joylar, qumli joylarda mana degan mijozlarimiz spesialni tayyorlangan benzinlar. Bu toza benzinlik bu. Shunaqa gibrid, mibrid qilinmagan. Xohlasa o'zlari qilishi mumkin, propan ustanovka qilib, xohlasa metan ustanovka qilib yurishlari mumkin. Xullas, ham metan, ham propan, ham benzin. Ham benzin. Trivodno. Shunday. Narxini ayting, narx qizim. 70 million so'mdan so'ng. Mana hurmatli obunachilar, 70 million so'mga mana bu pul topar muravayimiz, hurmatli obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa, albatta qiziq bo'ladi. Nomer orqali bog'lanib, zakazni beraverasizlar. 70 million kami bordimi? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz? Qilarim mavjud, asab kelamiz. Ranglarini ayting. Ranglari tilla rangda bor, stalo rang, ikki xil rangda bor. Balon aksessuarlar sotuvda bor. Hamma jihozlari, hamma modellari. Tushunarli. Onlayn xaridga mijozlarimizga shu paketni yozib beramiz. Endi mana bu hurmatli obunachilar, Jack avtomobillarimiz. Jack avtomobillarimiz baholasa mana 9 o'rindiqli B kategoriya bilan miniladigan baholasa 100 km masofani 7,5 litr benzin bilan bosib o'tadigan benzinlar, motorlarimiz, mashinalar modellarimiz baholasa. Xo'p, qulaylik funksiyalari, baquvvatligini ayting buni. Baquvvatligi o'ta ham baquvvat aka. 100 ming kilometrgacha garantiya beramiz baholasa. O'zimizning zamin savdo markazidan bu mashinalarimizga 5 xil modellar bor hozir modellarimiz baholasa. Aha. Ichlari mana qulayliklari, komfortliklari hamma yo'q aka, mavjud mashinamizda. Dek, kupe bo'la ochiladi. Faqat eshik bir tomonlama buni. Bo'ldi, u tarafda yo'q. U tomonda yo'q. Nechta o'rindiq? 9 o'rindiq. Tezligi qanaqa bo'ladi ularda? Tezligi 160 ga chiqadi. Benzin? Benzin. Metan? Ustanovka propan qilishlar. Bo'laveradi, bemalol. Bemalol bo'ladi. Xohlasa 2 eshik 2 metr ikkala tomonga ochiladi. Narxni aytib qo'yaylik shuni. Narx 19 ming dollardan. 19 ming dollar. Kami bor dedim. Kelishtirib beraman. Tushunarli. Bu M5 modeli Dongfeng brendida ishlab chiqarilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Sotilgan, sotilgan mavjud 9 o'rindiqli B kategoriya bilan miniladigan. Eshiklar ikkala tomondan ham ochiladi. Aha. Bu modellar. Hop. 9,5 to'n. Keling, ichini ko'rsatib qo'y. Xo'p, endi bular zamonaviy, funksiyalar hammasi bor, planshetlari. Hamma qulay. Avtomat korobka. Xohlasa avtomat, xohlasa mexanik. Bu hozir mexanikasi, to'g'rimi? Mexanikasi. Tushunarli. Salonlarni ko'rsatib qo'yamiz mana. Ikkala eshigi ham ochiladi. Chixollari. Xullas hammasi bor ekan, bunga sarflash turish kerak yo'q. Hojat deb puliga chaqib beramiz. Masalan, siz o'zingiz Xitoydan olgan puliklaringiz. Tushunarli. Bu ham benzin. Ham. Yo, hozir bu faqat benzinda yo'q. Benzin, demoqchimanki, propan, metan qo'ysa bo'ladi. Mumkin. Endi qarang. Nima deydi? Tezligi? Tezligi o'zi mana 100 km/soat 180 ga chiqadi. 180. Demak, tirikchilik qilsa bo'laveradi bunda ham. Odam toshib. Xohlasa zakslarga yurishlari mumkin bu modellarda. Xohlasa kirib yurishlari mumkin. Narxi 27 ming dollardan, xohlasa leasing, xohlasa bank, xohlasa pensiya mumkin. 27 ming dollar kami bor. Nechta o'rindiq deymiz buni? 9 o'rindiq. 9. 9 o'rindiqlar. Tushunarli. Endi arzonroq modellar bizga faqat kira uchun mo'ljallangan degan. Aha. Mijozlarimizga 10 ming so'm. Ha, minivellarimiz mana bunaqangi modellardan ham bor. 711 ga 92 kuda. 6,5-7,5 metrgacha 120 so'm qiladi. Bu 100 ga qancha? 100 ga 7,5 metrgacha ko'tarilgan. Mana bularimizchi kattalari. 8,5-9 metrgacha so'm qiladi. Tushunarli. Xo'p. Endi qarang.
Ha, tezligi buniki ham 180. Avtomati ham bor, mexanikasi ham bo'ladimi? Pulni har xil endi ularda. Xo'p. Narxi 16,5 ming dollardan boshlanadi. Ham ham bo'lmaydi. Shunday. Eshiklari faqat bir tomoni ochiladi, ha? Aha. O'zimizda mana bu shinaraylardan qancha farqi bor degan modelimiz. Xo'p, endi bunda qulayliklar hamma narsa bor menimcha, to'g'rimi? Kondisioner bo'ladi bunda? Kondisioner hamma yo'q, pechka kondisioner hammasida bo'ladi. Mana hozir orqa tarafini ko'rsatib qo'yibman, orqasi ham ochilar ekan demak. Qolari ham, eshiklari ham bemalol ochiladi kerak bo'lsa. Xo'p, mijon narxi? Narxi 16,5 ming dollardan boshlanadi. Kami bor deymi? Kami bor, kelishtirib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shunaqangi pul topar avtomobillar kimga qiziq bo'lsa, nomer orqali bog'lanib zakazni beraverasizlar. Endi biz hozir assortiment shu 3 tani olib chiqib, 4 tani olib qo'yganlar, shuni ko'rsatib o'tyapmiz, lekin bor. Ranglar ham, mana avtomat korobkasi ham bor deysizmi? Hammasidan bor, oq, qora degan rangni bo'lsa modellariga bo'lsa, ranglari bo'lsa hammasini qilib beramiz. Bo'ldi, endi adresni tushuntiring. Zamin do'koni. Zamin savdo markazi, 3 ko'prikni Bobosbek savdo kompleksi oldida joylashgan. Qarangtur. Shahar, Qo'qon shahrida 3 ko'prik markazidan kelganda yo'lni chap qo'l qismida asosiy taraf Qo'qondan kelish. Qo'qondan kelishda mana bu yerda. Bu taraf esa Andijon, Namangan, Yangiqo'rg'on shaharchasi markazidan kelganda yo'lni o'ng qo'l qismida mana Bobosbek savdo kompleksi kirish qismida burchagida uglovoyda joylashgan. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, skuterlar, elektroskuterlar, moravellar, motorollar, benzinli, gibridligi, keyin avtomashinalarimiz mana bu odam tashiydigan avtomashinalarimiz kimga qiziq bo'lsa, bexijolat nomer orqali bog'lanib zakazni beraverasizlar.